Kelin xizmatimizni qilmayapti. Хотя бы san choy poy damlab qarab tur bizaga. Ata, bilasiz, ijodkor odam. Unga erkinlik kerak. O'zi bitta alohida xona qilib bersak ham bo'lardi. Jinnixona bo'lmaydimi? Alohida chiqib keta qollaring. Kelin, bo'ldi qilsangizchi, mana nima bu ajab-ujalaringiz? O'g'lim 3 yoshida tuzardi. Adajon, qanaqa qilib ko'rmasligi mumkin? Bu yerda uch farzandi bor xokisor onani dardlari, qiyinchiliklari tasvirlangan. Ona? Qani bu ona, bola? Xotining tom ketib qolibdi. Ko'ziga har balo ko'ryapti. Doktoring ko'rsat. Bozoring kelin. Siz tushunmaysiz. Sen ham tushunmaysan-ku. Ananas qani? Kelin, ananas ko'rmadingizmi? Nima deysiz, adajon? Ayo, bo'ldi hech narsa. Boshingizda qolsin. Asabiylashmang. Hozir boshqasini olib kelib beraman magazindan. Diplom ishida, to'g'ri tushuning. Menga qara, ketlaring. O'sha yeydigan narsalarni ham ishlatib tashlayapti-yu. Shuni tarvuzdan oling. Ey, yo'qol, tarvuz yeb o'ldiradi, po'choqni ham yeb o'ldiradi. Oy, hozir adasi qidirganda topilmaydi. Kelsak bo'lmaydimi? Nima qidiryapsiz, oyijon? Nima qilib yuribsiz? Qilgan ishingiz qursin. Anta adangizmi so'kayotibdilar. Nima? A, voy, mana, mana, mana. Ko'ylagimni buzdingiz-u. Oyijon, men bu xonanglarga ilib qo'yishga. Bizadan bekitib ichgan mikolaringizdan yasadingizmi, kelin? Yo'q, sizlardan qolganiga. Menga qara, necha marta derazadan pisming xotinchangga berganingni o'zim ko'rdim-ku. Siz ham nima ichishni bilasiz, kelin? Haqiqiy meva yegandek bo'ldingizmi? Hali ichib ko'rganim yo'q. Voy, ko'zingga qarab yolg'on gapiradi. Bular nimaga bunaqa ekan, a? Men tushunmayman hech ham adasi. Mendan ne so'rayapsan? Menga ne baqiryapsan? Mana adangni boshi nimaga og'riyapti? Bu kelinda birga borligini bilardim. Mana nima bo'lgan? Qo'g'irchoqgina. Qo'y, qo'y, qo'y. Yo'q, to'xtanglar. Oyi, ada, san'atda shunaqa yo'nalish bor. Tabriklaylar mani. Nimaga tabriklaymiz? Mani qalb ko'zi asarim Qalb ko'z asar. Davom et, davom et. Fransiyaga 500 ming dollarga sotildi. 500 ming. 500 ming? Maklerlar uyi nechi pulga baholadi? 130. 3 olsa bo'ladi-yu. Ada bo'lmasam biz o'zingiz aytganingizdek alohida chiqib ketmoqchimiz. Qayerga ketasan? Man tashlab ketmoqchimisan, bolam? Yo'q, keliningizga ustaxona qilib berishimiz kerak endi. Mana bizlarning xonamizda xillaring. Voy, biz qayerda yotamiz? Mana shu yerda yotamiz. Qara, yozda salqin, qishda ham salqin. Bo'pti, ovqatingni qilib bo'lmasa. Bor o'zing ovqat qil. San qarash. Kelinimga bitta gapirlaring. Kelin, ijodni bosishingiz kerak. Ananas, tarvuz, qo'llardan nimadir qilib ko'ring. Menga yo'q, ijodlar bor.